Salom do'stlar, sizlar bilan Faster Freddy. Bugungi videoda biz yangi qishloqqa keldik va boshqa narsalarni qilamiz. Bu qishloqda Eshmat ham bor. Eshmat men chaqirgan. Bo'lmasa ketdi, boshladim. Ishlarimizni birinchi o'rinda qilib olamiz. Oppa, oppa, oppa. Ertalabdan, tong sahardan. Ya. Mal-ku bu, mal. Eshmat ertalabda telefon qilib, nimadir aytaman degan edi. Nimani aytishim bilmadim. Hoppa, hoppa, hoppa. Soat ham ertalab. Nima gap Eshmat? Faster Fred, ben bir haftada ketibman. Nimaga? Qayerga ketibsan? Bitta qiz topib qoldim. Ye, rosta. Ha, San topdingmi? ha, Ishonmayman. To'xtab tur, man ikkilarimni qo'ya olay o'zi. Do'stlar, ishonmayman. Eshmat qiz topibdi. Dunyodagi eng chiroyli qiz topdim. Dunyodagi eng chiroyli qiz deb maqtadi. Xotiningdan ham chiroyli. Oshirordilar ya mashina. Xotinim o'ta go'zal. Xotining ham bo'g'izga o'zi. Hoppa. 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 Buni qo'yib. Hoppa, ketdi-chi. Qayda ko'rsa bo'ladi endi uni? Telefondan ham ko'rsa bo'ladi lekin. Qani birorta o'y tepasida ko'ramizmi? Bitta katta daraxtda turadi chetda. Yurchi o'sha daraxtga chiqib tomosha qilamiz. Qani o'sha katta daraxt qaysi? Ana, O'sha yerga chiqaylik. Do'stlar, hozirchalikka ishonmayapman. Eshmat ham qiz to'padimi? Eshmat, sen loy qazib chiqasan, men narsadan chiqaman. Daraxtdan. Hop. O'tgan safardagi videoni hamma ko'ribdi, do'stlar. O'shanda men zo'r chiqadim videoda. Ha, o'sirib tashladik seni deb esa. Qani baqa yuraylikchi. Mana shu tarafdaniki. Ye, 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 tushgich. Qani olti yog'ida. Sep daraxtlar, o'shancha daraxt tepasida yuribman. To'xtab turma, yetib olaman. Parkour pesini ham bilmaydi shu bola. Ne qilib ketmagan yana? Men parkurda eng zo'raman. Ha, hop. Tez-tez kel, mal. Baqa yur. Yur. To'xta, to'xta shayda. Kelman, daraxt tepasiga chiqamiz. Qani, mana shu tarafdami? Ana, ana, katta Ko'zi. daraxt ko'rinib turadi. Yaqinlashtirib ko'ramiz. Shu mashinakina. Voy billa, ismi ham Gulchapchap. What the fuck? Va qiz menga bitta qarach. Voy billa, Eshmat mana shu qizmidi? Dunyodagi eng chiroyli qizga nima qilibdi? Voy, xato qilibsan lekin. Menga farqi yo'q. Nima eng chiroyli qizku? Endi uni oldiga ketasanmi? Ha, to'yimizni qilmoqchi edim. Qanchada qaytasan? Bir haftada qaytsak kerak. Jo'digar-ku. Jo'digar nimasi yaxshi? Jo'digar emas u, o'zini qizi yolg'izku. Uf, billa, og'zi sesitdi. Ha, bo'pti bo'lmasa. Otxona borda bu yerda. Men aytib qo'yay, keyin ketaveraman. Shu bola ham yomon asab buzdi do'stlar. Bir o'sirib ketdim oldimga. Ha, ber bo'pti. Mana. O'ta. Otmas eshigi. Eshigimni berib ketaman. Men sur yo'q, minishim shart emas. Meniki mana tulporim. Oppoq otim. O'tirib bitta eshigimni. Sen hech nimani bilmaysan-ku. Ketdi mana. Voy, bля! Nima qilasan? Sur bedan bor, puf, блядь! Kutinga baxtga sossiq. Eshigi bilan qo'shilish bu sirtdi bular. Klips chaqirgan men. Sur bedan. Ya, блядь. Mashina. Sur bedan, блядь. Atayin oldimga kelib o'sirtdimi bu? Mazam qochirib qo'yaman, Eshmat. Sur bedan surga. Yo'lni bilmaysanmi? Yo'q, bilmayman. Nima qilib ursam bo'lar? Sur bedan. Bo'ldi do'stlar, videoni stop qilib klip chaqiraman. Ha, yaxshi, mer hozir boraman. Tezroq kelgin, yangi odam keldi, o'yinchi ekan. Hop. Qizil bo'lsin. Yangi o'yinchi keldi deydi. Klips bo'lsa kerak, klips chaqiraman. O'zi ham klips ekan. Ya nima gap klips? Ya tuzumisiz, nimaga chaqiruvdingiz? Mana shu qishloqqa ko'chasiz deb chaqiruvdim. Qarang, katta va chiroyli. Chiroyli ekan, lekin. Ko'chasimi? Ha, Eshmat degan bola ham yashar ekan. Ha, hozir ketdi. Rosa o'sirib. Hozir men YouTube'ga video qo'yganman. U sevgan qiz bor ekan, o'sha qizni o'zingiz YouTube'da ko'ra olasiz. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Klips. Ha. Freddy, o'zing bitta o'y tanlab, o'zing ashuni yashatgin. Ha, bo'ldi, gap yo'q. Yuring. Ketdi. Ular ham shag'al ekan, ha. Bu o'y bo'ladimi? Mayli. Do'stlar, kechirasizlar, meni telefonga telefon kelib qoldi. Yuring bo'lmasa. Xo'p, bir yaxshiroq o'yini bormi? Ha. Yana Eshmat to'yi. Xohlasangiz mana yana bitta ashta qo'yib bor. Ya, bilaman, kichkina menda. Mana-chi, mana. Bu ham mana o'tdan choy kiraman deb. Xohlasangiz mana kuznitsa bor. Yo'q, ichini qarachib, o, masha yaxshi ekan, mashada qo'layraman deb. Mashada qo'layverasizmi? Sandiqda narsalar ham bor ekan, yaxshi ham. Ha, yaxshi, bo'lmasa mashada qo'layverasiz. Ammo agorot menikimi? Ha, sizniki. O'z qilishingiz shart emasmi? Xo'p. Unda merdan oyligimni olib kelaman. Ma jidam olib chachchab keluvdim. Hoppa, do'stlar, mana kiyib oldik. Mer oyligimni olsam bo'ladi, hamisha nima qilib qo'yaman. Ha, olar. Hop. Bir stak, ikki stak. Ishimiz ham bitdi do'stlar. O'tni choptirib kelamiz debdiman. Telefon keldimi? Alo. Ha, Faster Fred. Ha. Menda ot bormi? Aylanmoqchi edim mana shu qishloqda ot bilan. Albatta ot bor. Siz qaydasiz? Ko'rsatasiz. Hozir men uydaman. Uyingizga kirib turing, kechasi tushibdi. Ha, bo'lmasa ertaga ko'ramizmi otni? Ha. Ha, bo'pti bo'lmasa, Ha, xo'p. Ha, bo'ldi, qizil berdim. Uxlachin. Bo'lmadi, kechasini kutish kerak. Mana sleeping. Mana. Ertalab ham tush bo'ldi. Endi Klipsga telefon qilamiz. Alo, Klips, ketdi. Ha, hozir bir to'xtab turay, go'sht yo'la qo'lni ochdi. Qo'rqdingizmi? Yo'q. Yuring. To'xtab turay. Bo'ldi, ketdi. Mana shu tomonni otlab. Ha, kelaylik. Yaxshi ham bu yerda otlar bor ekan, ha? Ha, boshqa qishloqlarda yo'q. Oldingi qishlog'imda ot yo'q edi, oldingisi. Ana, sizni otingiz mana. Ya bu bolasimi? Kim mana oldida turgan? Buni bilmadim bu. Ha, bilmasam. Mana shu meniki oq qora. Ha, shu oq qora meniki, mana oq meniki. Alangan chiqaymizmi? Ha, ketdi. Ipini o'yla qochib ketsa. Oldim. Polga o'ynaysizmi? Ha. O'sha hududgacha boramiz. Yo'q, mana shu yerdan u o'rmonga, tekisdagi o'rmonga boramiz. To'xtating. Tekisdagi o'rmonni ko'rdingizmi? Ha. Ketdimi? 3. 3 desam ketaverar ekan. 3 2 1. Ketdik. Voy. Voy! Mashinga ham tushamanmi? Men mayda o'tib ketdim. Ha, ko'rdim. Ha, bo'ldi, men edim-ku. Geniyman, nima men ham. Geysiz, siz geyni emassiz. Mana o'rmonga chiqdik, men aytdim. Endi mana shu yerdan orqaga. 3 2 1. Ketdi. Endi bu yoqdan ketmaymiz. Bu yoqdan ketmaymiz. Ko'cha oralar. Va yetib keldim. O'pa. Bo'ldi, men ketdi, qishloqdan aylanib chiqarib. Yema, o'zim uyim oldida narsa berdi. O't qo'yadigan joy, o'sha yoqqa o'timni qo'yib qo'yaman. Orqasidan. Ammo agar o'timni bunaqa yopilgan joyida yopib qo'yaveraman. Tusha. O'sha yerda turib turing hozir. Videoni to'xtataman, xayrlashib olaylik. O'timni bog'lab. Hammaga xayr do'stlar, sizlar bilan Faster Freddy bo'ldi va Clippers. Ha, bo'pti do'stlar. Eshmat, keyin Gul Chapchap. Gul Chapchap qanaqa qiz ekan, ko'rdingizmi? Ha, jo'digar aka bitta. Kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'ysizlar. Bo'pti bo'lmasa, Clips ham kanali bor aytgancha. 45 ta bo'ldim. Iltimos, sizlar ham obuna bo'lib qo'ying. Bo'lmasa bo'pti hammaga do'stlar. Shu 13 minut 00 bo'lsa tugataman. Xayr.